Yodingizda qolgan 2020-yil 16-dekabr kuni soat 16:30larda Namangan shahridagi Islom Karimov va Istiqlol ko'chalari kesishgan fazo chorrahasida MAN yuk avtomashinasi va Nexia avtomashinasi ishtirokida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan edi. 1974-yilda tug'ilgan haydovchi MAN rusumli yuk avtomashinasida harakatlanayotib chorrahadan o'tayotgan 1978-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Nexia avtomobili bilan to'qnashib ketgan. To'qnashuv natijasida Nexia salonida bo'lgan 42 yoshli haydovchi va uning 39 yoshli rafiqasi, 10 va 13 yoshli farzandlari, shuningdek 34 yoshli ayol va uning 7 yoshli qizi hodisa joyida yongan holda vafot etgan edi. Ushbu avtohalokat yuzasidan MAN yuk avtomashinasi haydovchisiga nisbatan o'z o'rnida jinoyat ishi qo'zg'atilgan va ushbu ish yuzasidan bugun sud o'z ishini yakunlaydi. Mazkur sud doirasida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-modda 3-chi qismini A.V. bandlari bilan ayblangan Abdullayev Adham Almazovichga nisbatan to'plangan jinoyat ishini ko'rib yakunlash arafasiga kelib qoldik. Ushbu ayanchli yo'l transport hodisasi sabablari o'rganilganida MAN yuk avtomashinasi 30 tonnadan ziyod yuk, ya'ni shag'al yuklaganligi va natijada harakat nazoratini boshqara olmaganligi sabab bo'lgani aniqlangan. Eslatib o'tamiz, yuk mashinasi haydovchisi voqea yuz bergan vaqtdan boshlab to hozirgacha ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Hech qaysi odam aytganlarni xudo deb rizqini teraman, odamni o'ldiraman, odam uraman deb hech qaysi odam chiqmaydi. Shofyor odam 80-90 foiz odam şu şafiyor bu kaza bu ma atayını kılmadım bunlar sen sizlere düşündürdüm ha peşine de bor nasıl böyle malam bunu bilgenimde şat kravam iki taş anladın mı? Kepede yurtumda yurt edingiz tuğruyduk. Sud jarayoni Namangan yuridik texnikumi sud zali binosida bo'lib o'tdi. Unda tomonlar va yuridik texnikum talabalari ham ishtirok etishdi. Sud jarayonida dastlab sudga raislik etuvchi tomonidan voqea yana qaytadan guvohlar yordamida to'liq tinglandi va dalillar qaytadan tekshirildi. Shularni inobatga olib, Abdullayevni muqaddam bir necha bor qasddan og'ir jinoyatlarni, og'ir jinoyatlarni sodir qilganligini uning sodir qilgan jinoyatini og'irlashtiruvchi holat sifatida baholashingizni, shuningdek uning aybi qisman iqrorligini, pushaymonligini, jazoni qisman yengillashtiruvchi holat sifatida baholashingizni so'rayman. Yuqoridagilarni inobatga olib, Abdullayev Adham Ahmadovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 266-modda 3-chi qism A bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topib, unga nisbatan 266-modda 3-chi qism A bandi bilan jinoyat kodeksining 45-moddasini qo'llab 3 yil muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilib, shu moddaning sanksiyasida nazarda tutilgan, ya'ni 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashingizni, jinoyat natijasida Nexia rusumli davlat raqami belgili mashinaga 59.491 000 so'mlik zarar hamda MAN rusumli mashinaga 266 000 so'mlik yetkazilgan moddiy zararni undirishni belgilashingizni, shuningdek jabrlanuvchilarga jinoyat natijasida yetkazilgan ma'naviy zarar yuzasidan kelgusida fuqarolik ishlar bo'yicha sudlarga murojaat qilish huquqi mavjudligi tushuntirishingizni so'rayman. Voqeada aniqlanishicha, ushbu yo'l transport hodisasiga nafaqat yuk me'yoridan ortiq yuklangani, balki MAN yuk avtomashinasi texnik soz holatda bo'lmaganligi ham sabab bo'lgan. Ya'ni haydovchi tormozni bosgan paytida tormoz ishlamay qolgani ham sabab bo'lgani aniqlashtirilgan. Atroflicha muhokama qilib, tarafdan fikrini eshitib hukm qiladi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Sultonchi Abdullayev Adham Ahmadovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 266-modda 3-chi qismining A bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsin. Sudlanuvchi Abdullayev Adham Ahmadovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 266-modda 3-chi qismining A bandi bilan 3 yil muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilib, 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazo o'tash muddati 2020-yil 17-dekabrdan boshlab hisoblanib, manzil koloniyada o'tkazilsin. Sudlanuvchi Abdullayevga tanlangan ehtiyot chorasi aslicha qamoqda qoldirilsin. Sudlanuvchi Abdullayevdan Ipoteka bank foydasiga 6 731 877 so'm, Ipak yo'li bank foydasiga 3 747 000 so'm undirilsin. Shuningdek, jabrlanuvchi qonun vakili Maqsudov foydasiga 59 491 000 so'm hamda fuqaro da'vogar Yakubov foydasiga 266 204 000 so'm zarar undirilsin. Jabrlanuvchining qonun vakillari hamda fuqaro da'vogarga yetkazilgan boshqa moddiy ma'naviy zararlar yuzasidan kelgusida tegishli hujjatlarni to'plab fuqarolik sud ishlarini yuritish tartibida murojaat qilish huquqi tushuntirilsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan
sudlanuvchi va jabrlanuvchilarning qonuniy vakillari hamda fuqaro da'voga hukm mustasno bo'lgan kundan boshlab 20 sutka ichida Namangan viloyat sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat berishi yoki prokuror protest keltirishga haqlidirlar. Namangan viloyati yuridik texnikumi sud zalida jinoyat ishlari bo'yicha Kosonsoy tuman sudining ochiq sayyor sud majlisi o'tkazildi. Sud muhokamasida uzoq shov-shuvlarga, katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan 6 kishining o'limiga sabab bo'lgan yo'l ulov hodisasi bo'yicha aybdorlarning harakatlariga huquqiy baho berildi. Ish yakuni bo'yicha sudlanuvchiga nisbatan 3 yil muddatga transport vositalari boshqarish huquqidan mahrum qilish hamda 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jabrlanuvchilarga yetkazilgan moddiy ma'naviy zararlar undirish choralari belgilandi. Hech bir haydovchi baxtsiz hodisa sodir etish uchun yo'lga otlanmaydi albatta, ammo shunday hodisalar sodir bo'lsa aybdor albatta jazoga hukm qilinadi. Shuning uchun yo'lga chiqishdan oldin avtomashinangiz sozligiga, yo'l harakati xavfsizligi uchun belgilangan barcha qonun qoidalarga e'tiborli bo'lishingizni va ularga to'liq amal qilishingizni so'rab qolamiz.